Assalomu alaykum Sardor Uskanov hurmatli tomoshabinlar. Ola parodalar makoni Yozyovonga yetib keldik va biz bu yerda hozir sizlarga olalarni sementallar chiqibdi. Bolalari qo'shilgan, hozir ularni va bo'g'ozlar sotilganlarni hammasini imkon qadar chiroyli qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Xudo xolasa, biz bilan bo'lasizlar, albatta qo'llab-quvvatlab, like bosib oxirigacha ko'rib, bozorga kelib mazza qilgan deb bo'lasizlar. Bugun sana 12-iyunni, Qurbon hayiti yaqinlashishiga ham oz qoldi. Hozir semiz buqalarni ham ko'rsatamiz video davomida. Hozir birinchi mayorda ona bolalar ko'rsatishga harakat qilamiz. Molodes. Va bu yerdagi nahnavola qanday bo'lyapti? Ular haqida bitta tanishib chiqamiz. Demak, 12-iyun hafta kuniga chorshanba kuni bo'ladi. Yozyovonning sentri mana shu yerda Kelsovoy. Kelsovoy oldida o'zi to'polon bo'ladi. Kelaverasizlar. Bu yoqqa boshlaymiz bo'lmasa, bitta jirni qas-qas aytib like bosib qo'yasizlar. Poker qilib. Gap yo'q. Charchamayapsizmi? Xo'p, Simmental. Bola ona. Bolasi qoldi. Kurakchi. 2 dona xolos. Qani bitta ko'rsatsak bo'ladimi? Real bo'lsin bugungi yarasha. Bo'ldi, mana. 4 ga uryapti. 4 ni uryapti. Xo'p, 2 ta 4 ni uryapti. Sureshda. 15 ta garantiya beramiz. U esa suzib boracha. 15 taga garantiya. Oxirga qarab turib, lekin bu yoqiga mana. Beraveradi, ya'ni kuchaytirib. Kuchaytirib bersa bo'laveradi. Xudo xolasa. Qornida bo'g'oz emas. Hali bo'g'oz emas. Bor edi. Kim bo'ldi hozirga tuqqaniga bo'g'oz edi, qoldi aka. Aha. Buni nechib aytamiz yakkani? 23 deyapmiz. 23 deyapsiz. Ertalab 19 ga bermadik. Hozir 18 so'rayapti. Bozor 18 so'rayapti. So'rayapti. Nomeringizni bitta aytib yuboringchi. 99 da. 880. 91. 91. 93. Ammo aka aytib qo'ying, undagi telefon urishmasin. Endi bo'ldi. O'n chap demas ekan, mana ko'rishlaring mumkin, oldi oyoq qo'llari butun, xudo xolasa mabodo qiziqqanlarga biz tavsiya etamiz. U yog'ini endi yo'q, o'zingizdan xulosa. Bola qo'shsangiz ham bo'ladi, sekin-asta. Gap yo'q. Yuvoshligi bilan zo'rda simmental. Hozir aka sog' bo'ling. Xo'p, bu yerda mana bu simmental o'zi bo'g'oz bo'lishiga qaramasdan mana bu ikkitani qo'shib olishgan. Bu endi buni boshqa qochib turing, askarlarlashib ketib qolasiz. Xo'p, bu yerda bolachalar qo'shilgan. O'zi qornida to'loylik bo'g'oz ekan. Qo'l soldirilib ko'rilibdi. Tishi 8 kurak deyishdi. Hozir bular narxini bilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz, charchamaysizmi? Tuzingiz o'jay. Qoratepa City. Qoratepa City. Gapiyor. Xo'p, 8 kurak tishlari, 2 ta xunojim bolacha qo'shilgan. Bittasi 1,5 oylik, bittasi 1 oylik. 1 oylik. 4 oylik bo'g'oz. Ha, 4 oylik bo'g'oz. Bemalol emizyapti. Emizadi, bemalol. Uje u ekalasini qo'yib yuboring haqiqatdan, ko'rsin. Buni o'zidan sut olmasangiz, nechta suti? 20 ta bor. 20 ta bor. Mana uyga bir 10 ta soq qolgan bolalar yemsa ham mazza qiladi. Bizning xotinlar. Voy, onora qaranglar. Ana, ikkalasi ham bemalol yemayapti. Nargisini ham oling. Hech pul aytamiz, mana shu jubba 3 taga. 45 kami bor. 45 kami bor. Ertaga mana ikkitasi ham katta bo'lib qolsa, uje sigir bo'ladi sizga. Xo'p, qornida 4 oylik bo'g'oz, xudo xolasi tekshirtirilgan hisob. Ha? Ha, inshaalloh. Hech pul so'rashdi bozor. Bozor 1 kam 40 qilishdi. 1 kam 40, 39 gacha savdo bo'ldi, ha? Telefon nomeringizni aytib yuboring, kelishishadi, xudo xolasi telefon qilishadi. 91lik. 91lik. 110. 110. 5300. 5300. Bo'ldi. Yozyovon Qoratepasidan akalarimizdan mana. Sotilganlar ham ko'rsatib qo'yaylik. Mana bu yerda hozir bunimiz 7 oylik bo'g'oz birinchisiga, bunimiz hali qiz bola deyishyapti, ya'ni g'unojin. 24 ga 14 savdosi bo'libdi, sotilibdi. 24 millionga bu 7 oylik bo'g'oz, 14 millionga bu. Va bu yerda hozir yana simmentallardan bor. Jonivor, tak tak tak. Qormay. Assalomu alaykum. Necha yoshat? Shi nechta? 6 ta. 6 kurak. 7 oylik bo'g'oz. Naq. Xudo xolis, qo'lga tiyyaptimi? Qo'lga tiyyapti. Tekshirib ko'rilaveradi. Bo'ldi. Nech pul aytyapsiz? 35 million. 35 million aytyapsiz. Qanchaga bermadingiz?
Ha, jupini 2 kam 60. 3 kam. 3 kam 60 bo'lsa, o'shanda 57 million bo'ladimi? 57 million bo'ladi. Matematikada hozir 28 yarim dan bo'laveradi. 28 yarim milliondan savdo bo'lgan. Bunisi ham 6 ko'raymi? Ha, ikkinchi. Gap yo. Xo'p, buni bo'g'ozing necha yil? 2.7 oylikda. Jonivorlar. Yelinlari ishlaydi, masjid yo'q. Masjid yo'q. Oyoqlarichi? Oyoqlari hammasi joyida. Javob berlar oyog'iga. Gap so'z yo'q. Xo'p, adres qayerda adres? Toshloq. Toshloqda mana yerda. Qaysi so'z Toshloqda mana promzonaga yaqin joydagi fermadami? Yo'q, qayerda? Yo sizniki tirikchilik, masfalchilikmi? Arab mozorida. Bo'ldi. Kelishib berasizlarmi sizlar bilan? Dastavkachi. Dastavka ham vodiy bo'ylab dastavka ham qilib. Xo'p bo'ladi. Nomerlarni qo'yib o'tib ketamiz. Nechchi nomer? 91 lik. 655 7202. Mashakalarimiz bemalol murojaat qilasizlar. Xudo xolasa u yog'ini imkon qadar ko'rishib, hal qilsalaring, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Sog' bo'ling, charchamang. Aka, assalomu alaykum. Yaxshisiz? Charchamayapsiz? Ishlaringiz yaxshi? O'zingiz yaxshimisizlar? Charchab qolmasdi. Bozor qalay? Yaxshi. Mol sotgan chiqdilarmi, olganimi? Tomoshaga gap yo. Juda yaxshi. Charchamang aka. Xo'p, bu yerlarda ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda mollardan chiqqan, bular Yevropadan keltirilgan sut yo'nalishidagi. Assalomu alaykum. Nech pulni aytyapsizlar? 22 dan. Kurakchilari. Kurakchi. Rostana? Bunisi kimning egasi? Va ikkita sizniki. Qani, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bo'pti, yuzingiz chiqmaydi aka. Xo'p, molni o'zini ko'rsatamiz. Eshik qayda? Quvoda. Bundan bormi yana? Bu nima, bir joyda ko'p turib qolganmi aka? Tuyoqlari o'sib qoptida. Nechchaligi pedikur, medikur qilib olish kerakda. Nech pul aytyapsiz, hozir bo'g'oz bular? Necha oylikda? Uchtoralikda. O'zi qilib ko'rishaveradi, tekshirib. Men YouTube blogerman. Chiqarsam, mabodo mana shunaqangi mol so'rab yurishgan bo'lsa, o'zi necha litrdan sut bergan? Hozir ham 15 tadan suti bor. Hozir ham 15 tadan suti bor. Yo'q, oxirga qarab turib ko'payveradi. Nech pul aytyapman? 22 dan aytyapman dedingizmi? Qaysi savdosi bo'ldi? 20 million, 18 milliondan savdosi. 18, 20 dan savdosi bo'lyapti ekan. 2 kurak, 4-chisi ko'ryapti. 2 kurak nariga. Mana 4 kurak. Mana 4 kurak, bunisi 2 kurak, to'g'rimi? Xo'p, bunisi 2 kurak, bunisi 4 kurak. Bo'ldi. Dastavka qilib beramizmi? Kelishilgan holatda. Dehqonchilik bo'lgani uchun necha tortinyapsiz? Yo'q-a. Bo'ldi. Telefon qilsa borib ko'rishaveradim. Nomerni aytasizmi? Yo'q-a. Avval shuncha ketgan vaqtim zoya ketdi. Akalar dehqonlar bilan dehqondan, dehqondan deysizlar. Dehqondan oladigan bo'lsangiz, ma'lumotni to'liq berib bo'lgandan keyin nomerni qo'ying. Endi bir tomondan to'g'ri ham. Nimaga deydigan bo'lsangiz, dehqonlar ertaga molni sotib olishgandan keyin ularni izlab yurasiz. Telefon qilar, videoni olib tashlang iltimos. Menga telefon qilishyapti. Ha, kimdirlar bor, soat 10 dan keyin telefon qilmasin. Hamma har xil kayfiyati, 5 qo'l baravar emas-ku. Xo'p, olalardan ko'rsatamizmi? Olalar, bular menimcha bo'g'oz, bu ona bola. Hech pullan bu? Siznikimi yo biz sizdanmi? Ha, sizdanmi? Assalomu alaykum. Nech kurakchilari? 6 ta ekan. Sutlarichi? 20 ta. 20 ta. Oyoq qo'li butun. Oyoq qo'li butun. Bolasi nima? Bolasi novvoscha. Bolasi novvoscha. Narxi nech pul aytyapsiz? 25 million. 25 million. Oldilar, sutiga 1 million aytilardi. Hozir nima qilmayapti? Nech pul so'rashdi bozor? 22.5. Xo'p, juda ham zo'r. Masjid yo'q ekan, xudo xolasi. Yelinlar zo'r. Yuvoshligi, sog'ish. Yuvoshligi, sog'ish. Voy, qani polvon? Voy, janova. Voy, ana.
Bo'ldi, sutni olqimang, bo'ldi. Xo'p, yosh bo'layam mana, bemalol sog'ishi mumkin. Faqat hozir bu yerda bolasi emmaganligini hisobiga hali suvlanmagan yelini tortganda, misol uchun qilishi mumkin shunaqa injiqliklarni. To'g'rimi? Yog'lab olib, sariyog'da, paqirni qirg'a olganda qisiltab qo'yib, a unda o'zi yumshoq bo'lganligini hisobiga qo'lda sog'ilganda mol jimgina turib beradi. Bolasi nima, novvosmi? Novvoscha. Bo'ylari ham zo'r ekan. Nech pulga berasiz buni? 25 ozmoz o'tib beramiz. O'tib beramiz. 25 ozmoz o'tib beramiz deyaptilar. Buchi. Bu qanaqa mana? 17.5 aytyapsiz, 15.5 savdo qilishyapti. Kurakchisi 6 ta. Omali kichkina demak bizni ko'tarib uramiz sizni degan variantni mashhurka. Bolasi nima, xunojin? Sog'ma, ey bola. Xo'p. Emizdirib qo'ychicha. Bu nima u bolasi? Novvoscha? Xunojin. Xunojin buniki. Xunojin mana o'zimiz Ola parodalardan. Yozyovon Toshkent juda Ola parodani yaxshi ko'radi. Toshkent bilan Yozyovon, umuman Yozyovon emas, Farg'ona viloyati Ola parodani juda ham yaxshi ko'radi. Biz Namangan, Andijon, Shvetsiya yaxshi ko'radi. Xo'p. Buni nechta pul qilib beramiz? 16.5 sotamiz. 16.5 sotamiz. Sutini bemalol 10 taga beraveramiz. Beriladi. Nomerni aytavering kodi bilan. 91lik. 228. 9078. Buni ham olib qo'yaylik-a. Buni kuragi qanaqa? 6 ta. 6 ta. Xo'p, bolachasi, novoscha, xunojincha. Voy joningdan ey. Bolachasi nima, xunojinmi? Xunojin. Ko'paysin xunojinlardan. Xo'p. Olam olmalar, sutni nechta buni? 12 litr. 12 litrga. Narxini nech pul aytamiz? 20 million kami bor. 20 million kami bor. Xudo xolasa, u yog'ini endi. To'taligini ham yaxshi ekan. Chotki turibdi, chiroyli. Narxlarni nech pul qilib berasiz buni? 18.5 sotaman deyaptilar, yog'ini boyagi aytib o'tgan nomerimizga. Bemalol telefon qila olasizlar, xudo xolasa. Bu yoqda yana bor, mol bozor hali avjida. Qani. Va alaykum assalom. Qalaysiz, chacha? Uzoqdan novvoschaga o'xshar ekan. Rahmat. Bu bolasimi bu? Bolasi. Nechta kurak buni tishi? 8 ta. Urib bo'ldimi 8 to'liq? Ha, to'liq bo'lgan. To'liq bo'lgan. Nechinchi bolasi shunda? 4-chi bolasi. 4-chi bolasi, xunojincha. Xunojin. Sutichi? Sut 6-7 litr kamida. 6-7 litr. 12-da 15 ta demaylik. Narxi nechta aytyapsiz? 15.5 deyapsiz, 13.5 baho bo'ldi. Qora tepadansiz. Qora tepani. Yo'q, qora tepaliklar lider bo'lib ketdi Yozyovonda bor-ku. Mol olib sotishi bilan. Gap yo'q. Mobodo mana jaydari so'raganlarga, endi bolasi omad chiroyli ekan, sutga to'ygan, xunojincha omad, novvosga o'xshagan zo'r katta bo'libdi. Buni sizchi nech pul aytyapsiz buni? Bunisi 12 deyapti, 10 million so'rashyapti. 12 deyapsiz, 10 million so'rashyapti. Bolasi sementalga urib qo'yilganmikan, adashmasam? Xunojincha. Sutichi buni? 4-5 litr. 4-5 litr. Bormi endi? Qo'shib aytmaydimi? Bo'ldi. Nomerlaringizni qo'yib o'tib ketaman. Aynan bu mol emas, boshqacha mollar ham keladi. Agar siz bularga Telegramda yozadigan bo'lsangiz, tashlab berishadi va bemalol ko'rib, boqib olishingiz mumkin bo'ladi. Nomerni aytaring. 95lik. 043 74 66. Bo'ldi. Shu nomerga telefon qilasiz. Sog' bo'ling. Xo'p, bozorda aylanamiz akalar. Bu yerda ko'p mollar yuraveramiz. Yozyovonga tuya chiqibdi, ya'ni urg'ochi ekan. Yoshini o'rtacha 4 yosh deyshyapti. Hozir qurbonlikka niyat qilgan akalarimiz bor ekan. 11 million 700 ga sotilibdi, baraka bo'libdi. Barakadan keyin mana hozir biz ko'rib qoldik va buni sizlarga bo'lishkimiz keldi. Qurbonlikka endi kimdir qo'y, kimdir mol, kimdir misol uchun jonliq so'ganda ko'pchilik sog'i kuchli bo'lsin deb tuya, endi Arabistonlarda tuya so'yiladi ko'proq qo'y bilan. Shuning uchun mana bu yerda ham niyat qilganlar bor ekan qurbonlikka. Gap yo'qmi? Assalomu alaykum YouTube va chorva ishqibozlari. Bizda 5 dona Mickey Mouse Angus sortidan
soyishga tayyor novoslarimiz bor. Manzilimiz Buloqbosh tumani. Andijon viloyati Buloqbosh tumani, Nayman qishlog'idamiz. O'tgan yil avgustdan beri yemaydi bu ukalar. Xudo xolasa e'tiborlari joyida. Telefon nomerlarimizga keladigan bo'lsak 91-608-8225 aloqaga chiqishingiz mumkin. Tuyabayga xohlasa taroziga kelishini oradi. Ukalarimiz go'zal variantda. 537 kilo chiqdi. 22 millionga savdoga kirgan, lekin berilmagan. Ushbu buqamizni mana tarozidan tortdik va sizlarga to'g'ridan-to'g'ri ko'rsatyapmiz. 22 million menimcha bu yog'ini endi bu hali taroziga tortilmasdan avval bu narxlar belgilangan. Taroziga tortib ko'rishyapti qancha chiqishini. Va bu yerda buqalarni sizlarga bir qator ko'rsatib o'tadigan bo'lsak endi yozyovon olaparodalar makoni deganimizdan keyin olaparodalar novvoslari ham ko'p bo'ladi bu yerda. Shuni hisobiga mana novvoslar ko'rsang mumkin. Bu nech pul bo'ldi aka? Nech pul bo'ldi bu? Assalomu alaykum. 13600 beryapti aka. 13600 beryapti. Siz qancha aytyapsiz? 14 beringlar. 14 beringlar deyapsiz. Kechki bozorga. Nariga olalarchi? Ular bilmadi. Ularni bilmaysiz. 13600 bo'ylari zo'r ekan, lekin buqani mana ko'rishlaring mumkin. Xo'p, katta buqalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana jangga qaysi biri savdo bo'lyapti? Bu 26 edi, bag'am qotaragiga 13 arimga o'tib bering deyaptilar. Ha. Jupi 13dan 26 bo'ldi, bermadingiz. Tushunarli. Bitta buqa, boqmalardan. Assalomu alaykum. Nechta pul aytasiz bu qani? 19 ni so'rashyapti. Mana ular 19 so'm. Unisi necha? Uni 17,5 million. 17,5 million. 20 million esa beramiz deyapmiz, akam 19 beradi deyapti. Nechta kilo yuvasiz, xudo xolasa buni? Tortmagansiz. Chiroyli semiribdi lekin. Nalaga bo'lmaydi, ko'radigan bo'lsangiz. Bu yerda aka nech pul aytasiz buni? 25 kami bor. Qanchaga bermadingiz? 23 gacha. 23 gacha. Angus qarindoshi. Angus qarindoshi. Qayerda Namangandamisizlar? Gafiya. Sheva bittada sotadi bormi? Jonivor. Xo'p, ko'rishlaring mumkin. Toza angus emas, shuni hisobiga shunday deyapman. Xo'p, bu yerda Greenfordlarni ko'radigan bo'lsak, 500 mingdan qo'lingizni qarab qo'yibman. Qaysi molda aka? O, devorda turgandimi? Ha, ha, ha. Ma'lummi? Mashina. 19,5 savdosi bo'lyapti hozir, berishgan yo'q. Mana endi akalar Angus bilan bu yerda Smashingni hozir buni hozir to'liq aytadigan bo'lsam Greenford ekan chisti. Assalomu alaykum. Nech pullar aka? 30 million qilishdim. Narginichi? Nargi sizniki emas. Lekin ikkalasi turibdi. Arqosiz. Boylanmagan eng qizig'i bor-ku, qaranglar. Mana Angus parodasi qanaqa unga bo'ladi akalar? Bo'yinni qaranglar. O'z boqqanmisiz yo aspalmi? O'z boqqansiz. Qanday boqqansiz aka? Necha yil boqdingiz? 8 oy bo'ldi. 8 oy boqdingiz. Necha pulligida olgan edingiz? 20 million. 20 millionligida olgan edingiz. 8 oy boqdingiz va olib chiqdingiz 30 million so'rashyapti. Shunda siz foyda qilyapsizmi hozir? Foyda qilyapman. Necha pullik yem yedi? Gapyo. 8 oyda 20 millionligida olgan ekanlar, mana 8 oyda shuncha oyda. Aka kunjara bilan boqdingizmi axir? Yo. Gapyo, shunchalik. Zo'r, sog' bo'ling. Qani qo'lni beringchi. Rahmat. Nima bilan boqqaningizni aytib berganingizda yana ham zo'r bo'lardi. Sho'rxa, silis, kunjara.
Yapıyor. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Hiç bilet yapsın ki bunu? 20 milyon kılıçta. Greenford'da. 20 milyon savdası bunu yaptı. Ha. Kaç et yapsın? Bilmiyorum, o akam bile. Haa. Nasılsınız? Tışlı? Güzel mi geliyordun, malum oldu ya? Yok yok, oldu. Hele gelip galatı karaganınız gibi tışlı mı ki? Narkını sorayım ben, hiç böyle. 20 milyonu vermeye kanki. Uzun hiç bilet yapsız? 25 milyon hem de oraya. 25 milyon. Ya, hala ki ne narsa da, ben bloggerim ben. YouTube'a olamam, sağ için moğollar narkını korsatam ben. Çünkü burası sizden sorayım, hiç bilet yapsız? Hala ki, bunu akıllı var, hiç şartmaz, 25 milyon hem de oraya. Lekmez, bozorda uzun hiç bilet yapsız, hakikaten. 25 milyon. 25 milyon yapsız, bu oldu. Bana şu narsa gerek. 25 milyon etap tükenler, 20 milyon savdası boptu, verim yaptılar. Bunumuz, lakin hangisine nispeten çekinim? Gavdali. Rahmat. Hopa, katta bu kadardan. O ake? Çeçe yazsın. Hop, ilgileri var mı ki bunun yerine? İlgesi kime gel bunu? Selamun aleyküm. Neç bilet yapsın? 22. 22. Kaç bir işte? Bugün 17 ya. 17 ya. Satıldı mı bu? Kaç ki? 28 yarım. 28 yarım. 28 yarım da satıldı. O zaman şu sahip çerçemek. Hop bir ağda bozar yani kuramaz. Bundan küçük ağlar da maaşı bu gölge. Agent ketdi, agent. Kichkina bolani jo'natishdik. Grammigacha bilibkin hech kim chiqqanini deyapti. 28 ga sotilgan molni. Hop, taroziga ketyapti. Shuni hisobiga hozir bo'lyapti. Uju issiq tushishi bilan mollar to'kinlashib boshlayapti. Chunki vez zo'r. Aka egalari kim ekan buni? Jo. Ha. Ha, hamar bu yoqda ko'zoynakda chalg'itayapmiz-da, u yoqdan olyapmiz aka. Mana ko'ramiz, bo'lmasa. Endi mana qurvonlik oldi, ko'pchilik ovoz so'raydi, shuni hisobiga ovozlardan ko'rsatamiz. Mana qaranglar, terilib turishini jonivorlar. Hozir o'taman, narxini bilaman. Savdo qaysi biri bo'lyapti? Sizlar bilyaptimi? Qaysi biriga savdo bo'lyapti, chacha? Mana bu ikkovga. Nechta pul? 32,5 million deyapti, 30 million sazo qilishyapti. Aha. 32,5 million. O'zini. Mana o'zini 100 ga 17 million savdo. 16,900 so'rashyapti ekan. Ko'rishingiz mumkin. Buqala. Bu o'rtacha 15-16 atrofidagi mana shu buqalarimiz. Real savdosi bo'lyapti, hech qanaqangi o'raligisi yo'q. Hozir bitta o'tinchi. Qaysi nima? Sardoriz. Sardoriz. 33 million emas, o'tib beradi. Yurasiz, bu tushadi. Tushundingmi? Bo'pting. Sunnagachi degan tushunchasi. Ha, hurmat bo'l. 100 ming bilan qimmat bo'lib qolmaydimi? Jon aka bermayapti o'sha. Aka, mana qarang. Qantilikni qo'shinchi, berib yuborishim mumkin. 100 ming. Xo'sh. O'xshama, o'zingizga o'xshamaydi. Qo'ma qo'yib qo'ymadi. 300 ming o'tib berasan. Ha, 300 ming. Ha, qo'lingiz sotaydi, yo'q, xonasi yo'q. 300 ming. 17 ming. 17 millionga o'xshin qo'ylashyapti. 17 ming gapirayotgan daraja bilan. Bu nechiklar chiqdi? Sir bo'lmasa. 700 kilo jinda ekan. Boyagi voqa 700 kilo jinda ekan chiqdi. 28 millionga sotilgan. Aka, mani gapimni eshiting, yuragimdan qaynab, so'nani qildingiz, qildingiz, tashlab ketmang. Hozir ketishingizga sotsam, bilamanga berma degan gap kerakmas. Mani gapimni eshiting. Ey, 300 million berasan, 36 million, 33 million degan. Mani gapimni eshiting aka. Olib baraka toping. 100 ming, 50 ming bilan mol qimmat topmaydi. Ko'chat, ko'chat, udar, udar. Boshlashdan bo'lishi mumkin, keyin yoradi-da. 32 million 800 mingga sotdim sizga, oling. Ben 200 milyon ödü veremezsiz, koşarım. Yani 200 milyon ödü veremezsiz. Bak, üstündeki yani 100 milyon ödü. 50 hocam yaptım, koydum. 100 milyon. Allah bereketsin. Allah bereketsin.
Oshani qancha ketdi hozir? 32 million 700 mingga. 16 million 350 mingga sotildi. Ikkitasi. Mana. 32 million 700 ming. Ana shunaqa. Bor baraka, mana shunday bo'ladi. Xo'p, bu yerda endi buzoqchalardan ko'ramiz. Olamiz aka, faqat savdodaligingiz uchun jichalik qildim, xolos. Nech pullar bular? Ayting, mana tanishtiring. Transmotordan ilashgan bo'lsa. Xo'p, narxlarni aytib bering. O'ta orqasidan. Topamiz? Bor mashina. Hozir sherigimdan nima qilamiz? Nech pul aytyapsiz? Bunisini bu mana ikkovini 18 milliondan kami bor. Mana ikkovini. Bunisini 17 million kami bor. 17 million kami bor. Bosh deylarda 17 yarimdan kami bor deyapti. 31 million savdo qilishdi. 17 yarimdan kami bor deyapti-kan, 31 million savdosi bo'pti. Xo'p, buni haqiqatan buqalardan ko'p olib kelishadi. Bular endi siz olasiz-u, boylaysiz, boqasiz, maza qilib. Bular qancha bo'ldi savdosi? Savdosi qaynagani 32,5 million qilishdi. 32,5 million yig'ishasizlar dedim. Aha. Xo'p, nomeringizni qo'yib o'tib ketaylik. Necha? 90lik. 90lik. 840. 840. 00. 00. 90. 90. Hozir mana ikkitasi savdo bo'ldi. Ko'rgan bo'lsalaring, real savdosi. Xudo xolasa bozoringizni bersin, charchamang. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Xo'p. Mana endi haqiqatiga bu yoqda Qirg'iziston buqalarini ko'rsatamiz. Aka, nech pul bo'ldi? Nech pul bo'ldi? Qancha? 19 million 300 bo'libdi hozir g'anishkatdamiz. Buchi bu qancha bo'ldi? Bu yerligi bilan 26dan bo'ldi. 26dan. Sherigi bilan 26dan bo'ldi deb aytishyapti. Bu yoqda boqma. Nech pul aytyapsizlar? 14 yarimdan. Nechtasi? Mashigachami? Bunisi nech pul? Qaysi uchta sotildi? Mana bu uchta sotildi. Qanchadan sotildi? 12 yarimdan. 12 yarimdan bu, mana bu sotilibdi. To'qol varianti bitta. Qolgan 14 yarimdan deyapsiz. Sotilibdi. 12 yarimdan sotilibdi, aka. Nech pul bo'ldi? Shepim, nech pul bo'ldi? Gap yo, charchamang. Boyagini sherigi. Aka, nech pul bo'ldi sherigi bilan boyagi? 46 million. 23 dan 46 million. Shuhrat Hoja. Qopta Shuhrat Hoja. Ana. Aka, nech pul bo'ldi? 9 million. 9 million. Ha, yuringlarchi. Husanboyni oldingizmi? Oh, Husanboy bo'shatib yuboribsizmi? Gap yo. Nech puldan ketdi bolalar? 92 dan. Bu uchov 92 dan ketdi. 9 million 200 dan ketibdi. Bular nech puldan? Narigi 96. O'ting. Narigi 96. Mana ular nech puldan husan bu? 8.5 dan. 2-3-4 kami bor. Kami bor. 8.5 dan kami bor. Xo'p, narigilarchi? Uchtasi. 10 millionga o'tib beramiz sarig'ini. Sarig'ini 10 millionga o'tib beriladi. 12 tanichi. Qorani 9 ga qo'shib beramiz. 9 ga qo'shib beradi. Dastavka vodiy bo'yicha bitta olsa ham dastavka bor. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Nomerlarni yana bir bor qo'yib o'tib ketamiz. Hasanboy Husanboyni misol uchun bilsalaring kerak. Andijonda ayrilishda. Inshaalloh yana parcha keladi. Ko'rsatib o'tamiz va buni bemalol telefon qilsangiz, boylarini o'lchab boshqa qilib sizga tashlab berishadi. Xo'p, 93likmidi? Ha. 416 77 74. Agar unisiga tusha olmasangiz, 77 75 bor. Hasanboyga telefon qilaverasiz. Bemalol ikkala nomer ham ishlaydi, xudo xolasa. Endi bittalari misol uchun dastavkada yo'lda bo'lib qolsalar, antenna chiqmay qolsa, boshqa bo'lsa, bemalol 77 75 ga telefon qilaverasiz. Hali boradi Hasanboy. Ha. Mahallangizga. Yo'q-a? Biz mahalladan olishdi. Degan aka keldi. Voy maladiz. Zo'r. Laboda emasmi? Yo'q, yo'q, Nexia. Lasetti'da keldi. Ha. Kechagini ikkita berdim. Zo'r. Haligi buqani menga bermadingiz-a? Ko'rgan bo'lsalaring agar bitta Aulikol bor edi. Rasa yo'qovdi. Bir ketdi ular aka. Hali 10 tan terib olaver deganda 8 tasi bir joyda. 8 tasini terib oldi-da. Mayli, nasib albatta, lekin ana shu buqa ko'ngilga jiz dedi, lekin bor-ku.
Yani kelganda videodan olishdan oldin bitta baraka qilib qo'yasiz. Bo'ldi. Hallo olasiz. Bo'ldi. Xudo xolasa. Charchamang. Gap yo. Sardoruz. Xo'p, akalar, nima qilamiz endi? Ketdik, yuramiz. Nima qilardik? Yo'da. Egalari kim ekan mana uni? Assalomu alaykum. Charchamayapsiz? Nech pul aytyapsiz? 25 aytyapsiz. Greenfordlar ikkalasini 25 million. Qanchaga bermadingiz bozor? 23 million qilishdi. 23 million qilishdi. O'shanda qanchadan to'g'ri keladi? Xudo xolasa 11.5 dan to'g'ri keladi. Tozasi aka bular. Greenfordligi tozaligi bilinib turibdi. Greenford bilan Belgolovni qayerdan farqlaysizlar? Kommentariyaga yozib qo'yasizlar, bilganlar bo'lsa, xudo xolasa. Xo'p, bu qachalar zo'r. 1 metr oshiq. Xo'p, bu qachalarda 11.5 dan o'ma chiroyli narx bo'libdi, xudo xolasa. Mana ularchi. Yo'q, ular bizdanmiz, mashina yo'q. Tushunarli. Zo'r. Siz olib sotarmi? Nomeringizni qo'ysak bo'ladimi? Dastavkalar qilib beramizmi? Kelishilgan holatda. Xo'p. Telefon mana yonboshlari bilan chiroyli ko'rsating. Nomerni aytingchi kodi bilan. 91 lik. 668. Aha. 3275. 3275. Qayerda ish? Ishi Tashlog'da. Tashlog'da. Tashlog'li akalarimizdan aloqaga chiqarasizlar. Bugun. Xo'p, bu yerda Qirg'iziston buqalaridan. Egasi kim ekan buni? Sizmi? Assalomu alaykum. Ha, mana ikkitasi, ha? Yo'q, yo'q, mana. Ha, mana bu ikkalasi. Nech pul aytyapsiz? Ular uni aytgan, 13dan bo'g'a aytyapsiz. 13dan bo'g'a aytyapsiz. Qancha so'rashdi? Mana uni 11ga, 11.5 o'tib bering deyshti. Aha, buchi. Uni so'rashgan ekan. Buni savdo qilishgan. Ammo bu kichkina ekan, naqa ekan ichagini, ha? Ko'chatib zo'rlar. Bizda ham zo'r. Xo'p. Mana narxlari bilan tanishib o'tyapmiz. Blogerman aka, narxlar bilan tanishtirib hali qilyapman. Sog' bo'ling. Charchamang. Bu yoqda tak, xonajilarni ko'rsatamiz bir qator. Oppa. Bo'g'oz qisi. Bay hali to'polon ekan. Mayli, lekin kiramiz. Assalomu alaykum. Nech pul aytyapsiz bu ikkalasini? Ha. Borganda aytib ko'ring. Ha. 32 ga bordi. 32 ga bordi, 16 dan. 16 dan. Zo'r. 16 so'rashadi. Gap yo'q. 15.5 16 dan savdosi bo'lyapti ekan. Akamizdan shu gapni sug'urib olish kerak ekan. Xo'p. Assalomu alaykum. Qalis, charchab qolmayapsizmi? Ishlaringiz zo'r. Nech pul aytyapsiz? 8 yarim deyapti. 8 yarim. Siz qanchaga bermadingiz? 8 ga. 8 million 200 ga bermabdilar. Xunojincha. Ko'rishingiz mumkin. Mol qilib olish kerak, mabodo zo'r. Qochmagan hali. Qochmagan. Qisi. Badani zo'rligidan bilsa ham bo'ladi. Akalar qaysi tomonga yurishdan bilmay qolyapman borku. Tapichkada ayniqsa oyoqni yuz bo'lsa keyin tamomda. Akalar nech pul aytyapsizlar buni? Masa bu qataloq olib qolibdi. Badan zo'rda. Yuz kam to'qqiz savdo bo'ldi. Nargischi. Nargisini ukamiz 81 beryapti. Aha, 81 berishyapti, berganingiz yo'q. Zo'r. Buni 89, buni 81 bo'ldi, shunda. Rahmat. Juda ham chiroyli mol qilib olishga ko'radigan bo'lsangiz, badan zo'r, qochqisi kelib qolibdi. Boya aytib turdim. Aka, assalomu alaykum. Nech pul aytyapsiz? Yo, biz bermaymiz aka. Bo'ladigan savdosi nech pul bo'ldi? 94-93 bo'ldi. Bo'ldi, yashang. Ma'lumotni yurgizib orqasini ko'rsatib qo'ysam. Hajjonova. Ana xonajonchilar, mabodo qisirga so'ymoqchi bo'lsangiz. Charchamang. Xo'p, bu yoqda endi hozir buzoqchilar ko'rsatamiz. Sardoruz. Assalomu alaykum. Nech pul aytyapsiz buzoqchilarni? 6 milliondan 7 million deyapsiz. Buni 7 million deyapsiz. Qaysi buzoqlari bular? Asakaniki. Asakaniki.
onalari Qirg'izistondan kelganmi yo o'zlarimi? O'zlari Qirg'izistondan kelishdi. Zo'r. Qanchada savdosi bo'ldi, bermadingiz? Hozir 5 million qilyapti. 5 million. 6 million qilyapti. 6 million qilyapti, berganingiz yo'q. Zo'r. Aka sal bunday qilib turasizmi? Mana shu buzoqchani shuni ko'rsatib qo'yaylik. Mana, ikkalasi ham novozchi, juda ham zo'r. Aha. Mana. Qirg'izistondan tushgan. Ha, bu yerda yana bor aka. Rahmat, bozoringiz biz. Ish pulni aytyapsiz? Ha? 6.5 dan narx aytyapsiz. 6.5 dan narx aytyapsiz. Qanchada savdosi bo'ldi? Savdosiga 11 million. 11 million ikkalasiga savdosi bo'ldi 5.5 dan. Qayerda ko'chalari bu? Bo'zdi. Bo'zdi bu ko'chalari. Ko'rishingiz mumkin 5.5 dan savdosi bo'pti. Sog' bo'ling. Chiqib ketyapti mana o'sha bozor kun isidi shuni hisobiga. Nech pullar aytyapsiz aka? Nech pullar? 5 milliondan. 5 milliondan kami bor. Qanchadan savdo bo'ldi? 8.5 ikkitasiga bo'ldi. Ikkitasiga 8.5 savdo bo'pdi. Mana berishmabdi. Qo'shganga xudo xolisi berishaveradi. Mabodo anchaqangi buzoqcha olmoqchi bo'lsalar, kelaverasizlar. Bu yog'i endi boshlandi chiqishlar. Shuning bilan menimcha bugungi dasturimiz tugadi. Narxlarni qisman bo'lsa ham tanishib o'tdingiz. Xudo xolisa hozir sotilganlar narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Ularni ham bir qator ko'rib chiqinglar. Ushbu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, izohingizni qoldiring. Qanday video qilaylik va qanaqa xohlaysiz yana video olinishini. Misol uchun deylik, barakalarni ko'p oldi ishiyapti. Olyapti, xudo xolasi imkon qadar. Charchamang. Tarozidan oldi ishiyapti. Tarozini ham olyapti, maksimali. Qaysi bir joy jihat sizga ko'proq yoqadi? Ushbu joylarimni yozib ketsangiz, inshaalloh chatga qilib chiqaramiz. Like tayamaysizlar, bizni qo'llab-quvvatlaysizlar. Sog'omon bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.